Farg'ona viloyatida xayriyalarni muvofiqlashtirish markaziga aholini murojaatlari bilan tizimli ishlash va manzilli yordam ko'rsatish maqsadida 1197 qisqa raqamli qo'l markaz tashkil etilgan. Farg'onalik muxbirimiz Muhammad Sidiq Usmonov markaz xodimlarining bir kunlik ish jarayoni haqida o'z lavhasida ma'lum qiladi. Farg'ona viloyat oila va mahallani qo'llab-quvvatlash boshqarmasining homiylik xayriyalarini muvaffaqlashtirish markazida bu yerga qo'ng'iroq qilgan ehtiyojmand oilalarning har biri ro'yxatga olinadi. 5-aprel sanasidan boshlab o'z faoliyatini boshlagan ushbu markazga shu kunga qadar 2000 ga yaqin fuqarolar yordam so'rab murojaat qilgan bo'lsalar, ularning 1500 dan ziyodiga kundalik oziq-ovqat mahsulotlari yetkazib berilgan. Qolgan fuqarolarning murojaati esa turli sabablarga ko'ra rad etilgan. O'rganishlar shuni ko'rsatmoqdaki, turmush sharoiti yaxshi bo'la turib markazdan yordam olishga harakat qilayotgan yurtdoshlarimiz ham yo'q emas. Amaldagi qonun qoidalarga ko'ra ularning oilaviy ahvoli o'rganilmoqda va tegishli tartibda rad javoblari qaytarilmoqda. Butun viloyat, tuman, shahardagi mahalla fuqarolar yig'ini raislariga tashlanyapti internet tarmog'i orqali va ular zudlik bilan tasdiqlab berib turib, yana o'zimizga qaytaradida, haqiqatan ham ularni xonadonida voyaga yetmaganlar soni, xonadonda nogironligi borlar soni, boquvchisini yo'qotganlar soni, yolg'iz keksa ayol va qariyalari borligini soni aniqlab turib va yoki xonadonida og'ir xastalikka uchraganlar sonini zudlik bilan bilib beribdi, yana o'zimizga qaytaribdi. Biz buni o'rganib chiqib, tasdiqlab mahsulotlarimizni yetkazishga harakat qilamiz. Shu kunning o'zida turli sabablarga ko'ra ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lib, markazga yordam so'rab murojaat qilgan bir necha yuzlab fuqarolarga ham oziq-ovqat mahsulotlari yetkazib berildi. Ularning barcha-barchasi esa sinovli kunlarda xalqimizni har tomonlama qo'llab-quvvatlayotgan prezidentimizdan, davlat idoralari vakillaridan minnatdor ekanliklarini izhor etmoqdalar. Xursandman, yig'layapman. Qisqa qilib aytganda, respublikamizning barcha joylarida tashkil etilgan oila va mahallani qo'llab-quvvatlash vazirligining homiylik xayriyalarini muvaffaqlashtirish markazidagi oziq-ovqat hamda dori-darmon vositalari manzilli tarzda o'z egalariga yetkazilmoqda. Muhammad Sidiq Usmonov, Mening yurtim telekanali uchun Farg'onadan.